$9,000 uchastkamizdan tashqi ko'rinishi skromniy bo'lsa, butun boylik ichida bo'ladi. 4 sotuvga qurilgan bu uchastkamizda bizda 8 ta xona va 10 ta sanuzeldan iborat. Mebel, texnika, hamma narsasi mavjud. Manzil Yunusobod 17-kvartali, shunda orqa tarafdagi mahalla. Hamma kommunikatsiyalarimiz mavjud. Asosiy darvozadan kirishimiz bilan to'g'riga biz binoga kiramiz va bu yoqdan qarang. Keling, chap taraf landshaft dekoratsiya. Besetka o'tirib dam olinadigan zona, fontanlarimiz mavjud. O'ng tarafimizda esa bizda elektronniy darvoza, bu yog'imizda yozgi oshxona, bitta mashinani bemalol olib kirsangiz bo'ladi. To'g'rida tashqi sanuzelimiz bor va mana bu tepasida esa bizda ofisimiz bo'ladi. Ofisimiz ham nereal chiroyli qilingan. Uyimizning ichini birgalikda ko'ramiz. Bunaqa uy hammamizga nasib qilsin. Bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Endi bemalol komfort tanlab birgalikda ichini ko'ramiz. O'zingizga komfortli joy tanlab o'tirib, shu yeb bemalol ko'rishingizni so'rayman. Chunki bunaqa uy bizda Toshkent shahrida kamdan kam sotiladi. Bu uyimizning narxi $9,000, $9,000lik uy atmosferasini ko'rib chiqamiz. Qarang, asosiy paradniy kodimiz bizda prixojka mebeldan yasatilgan. Bu uyimizning ichidagi remont ishlatilgan narsalar hammasi premium klass. Mana gilamlarni ham bitta ko'rsatib beraylik. Louis Vuittonning gilamlari. Hop, keling, o'ng tarafdan boshlaymiz. Bizda birinchi xonamiz oshxona bo'ladi. Oshxonani kattaligini qarang, stroyni, kuxonniy garnituri, hamma bitovoy texnika. Bu xonadonimizda uchastkamiz bizda videoda nima ko'rgan bo'lsangiz, hamma narsa qoladi. Keling, davom etamiz. Bizda zal to'rimizda va chap tarafimizda hol, ikkinchi zalimizda mehki mebel. Shu yerda ham o'tirib, ovqatlanib, televizor ko'rib, переговор gaplashib o'tirishga juda ham ajoyib variantlar. Lustralarni ham qichig'ini taqib qo'yishdi. Keling, mana bu kamin to'g'riga kiradigan bo'lsa, zal uyimizning yuragi bo'ladi. Bu yerda servirovka uniktari stol, bu tarafimiz mehki zona, televizor ko'rishga. Interyer ranglarni prosta boplashibdi. Remont sifatini, dizaynni aytishim shart emas, prosta tomosha qilib maza qilish kerak bo'ldi. Teplый pollarimiz mavjud. Bu tarafimizda esa bizda yana bitta spalni. Har bitta spalnida o'zining sanuzellari bor. Chap tarafimizga bitta kiramiz. Полностью комплектованный. Mebellar hammasi привозной, европейский mebellar. Bu yog'imizda esa bizda sanuzelimiz. Mana chiroyli qimmat kafellar, qoraga oq. Pol uyimizning interyerimizni to'mli bilan svetli rangda qilingan. Ha, bu tarafimizda esa bizda komod o'zligiga qarab chiqib yasanib chiqarasizlar. Shu bilan yuring. Pastga tushamiz. Pastimizda esa bizda vashi prosta ko'ring, hech kim shart emas. Bu to'g'rimizda bizda o'sha sanuzelimiz ham mavjud. Ko'rib o'tib ketamiz. Va menga yoqqan joy mana shu podvol bo'ladi. Podvolimizda nereal chiroyli qilingan. Keling, bu tarafdan boshlaymiz. Bu yoqda o'tirib, ovqatlanib, ulpatlanish joyi. Basseynlar nima deyapti? Basseynlarni bitta ko'rsating. Finskiy sauna, basseyn kattaligini qarang. Теплый пол, радиатор, ventiляtsiya, воздуха, освежитель воздуха, hamma narsa mavjud. Bu yerda ham sanuzeli bor. Plus shu xonadonda bir 9 tami 10 tacha sanuzel sanab chiqdim. Keling, davom etamiz. Bu yog'imizda esa bizda sport zal. Zalga qatnashish shart emas. O'zingizlarning uyingizda zalinglar bo'ladi. Ko'pchilik ayolini, farzand qizlarini zalga qo'yib o'rgisi kelmaydi. Mana hech kim ko'rmaydigan mazza qilib trenirovka qilib salomatligiga qarab yurishadi. Va bu yog'imizda esa bizda garderob. Kiyim-kechaklarni, shu yerga oyoq kiyimlarni taxlab, shkaflar bilan полностью yasatilgan. Keling, bu tarafini o'zim ko'rmadim, bitta ko'ringlar. Oh, mana bu yerdan yo'lakcha bor ekan. Ha, mana bu yo'lakcha orqa hovliga chiqadigan. Orqasida ham hovli bor. Bu yog'imizda esa shu uyga yuragi bo'ladi. Nemetskiy firmadan santexnikalar полностью qilingan. Bu tarafimiz orqa hovliga chiqadigan eshigimiz. Endi biz hozir -1damizda birinchi etajni ko'rdik, endi ikkinchi etajni birgalikda ko'ramiz. Ketdi. Premium klass uchastkamizda degani mana shu uchastkamizda bo'ladi. Mana bu ikkinchi etajga chiqadigan peyzaj, manzara, lyustralar, dekoratsiya, devorlar, fonlar. Xullas, dizaynerga prosta 5 baho qo'yaman. Bunaqa uchastka menga juda ham yoqdi. Narxi tishlaydigani, lekin arziydigan narx. Qarang, bu yog'imiz ikkinchi etaj holimiz bo'ladi. Bu ikkinchi etajimizda bizda 4 ta spalni, 4 ta spalnida ham o'zining sanuzellari mavjud. Keling, chap tarafdan boshlaydigan bo'lsa, bu birinchi xonamiz. Mana, bu yoqning o'zining o'sha sanuzeli bor. Dushovая kabina, teplый pollari mavjud. Endi bu yoq детский bola chaqaga beriladigan xona. Mana mana ikkita qiz farzand bo'lsa, juda mos xona bo'ladi. Keling, davom ettiradigan bo'lsa, mana bu yoqdan bizda balkon terrasamiz mavjud va bu yog'imizda ham 3 ta spalni. Keling, mana chap tarafdagidan boshlaymiz. Oho. Что за роскошь. Har bitta xonada konditsionerlar bor, mebel, import. Mana bu shkop, kiyim-kechak, mana bu отдельный xona, spalni yotadigan xona. Bu yoq отдельный garderob va bu yog'imizda esa bizda дополнительный yana bitta sanuzel. Juda ham ko'p sanuzellar qilinishdi.
remont sifatini ham sifat qilishdi. Вообще zo'r. Hop. 3-spalni. Bu yoq уже детский, o'g'il bola farzand bo'lsa, o'g'il bolalarga zo'r. Ikkita tarafga dars qilinadigan kompyuterlarni joylashtirsangiz, bittasi bu taraf, bittasi bu taraf. Orqa tarafga уже oynalari bor. Bu yog'imizda встроенный mebel shkafdan yasatilgan kiyim-kechaklarni joylashtirishga va bu yog'imizda esa уже bizada sanuzel. Bolalarda ham sanuzel, kattalarda ham sanuzel. Komfort. Va 4-xonamiz bizada spalni, bu yoqda ham sanuzel. Har bitta sanuzel o'zi $5000 ketgan bo'lsa kerak. Chunki kafellarda juda ham chiroyli qimmat kafellar taqilgan va bu yana bitta oxirgi spalni. Xullas $900,000 uchastkamizni birgalikda ko'rdingiz, menga yoqdi, sizga ham yoqdi. Buni uchastkalar hammamiz niyat qilib qo'yamiz deb bitta like bosib qo'yamiz. Manzilga keladigan bo'lsa, aytib o'tganimdek, Yunusobod 17-kvartal orqa taraf mahallasi. Hamma kommunikatsiyalari bor, infrastrukturasi zo'r. Asfalt ko'cha, освещение stolba, maktab, bog'cha, targ'ov kompleksi hamma narsa atrofimizda bor. Ko'rganimizdek, bu uyimizda bizda -1 etajga kirganimizda bizda sauna, sport zal, zal отдыха, garderob, finskiy sauna va yana дополнительный площадь podoldan orqa hovliga chiqadigan joyimiz ham mavjud. Birinchi etajimizda esa bizda hol, spalni va zal, 3 ta xona va oshxonadan iborat. Ikkinchi etajimizda hozir birgalikda ko'rdik. Bu 4 ta spalni, 4 ta spalnining o'zida ham o'zining sanuzeli bor va parkovka kiradigan joyimizda yana дополнительный ofis. Bunaqa uy $900,000 oladigan odamlar по-любому yo politik yo biznesmen bo'ladi. Politik bilan biznesmenlarga videoni jo'natib qo'yamiz, kelib ko'rib, sodalashib, bemalol shu xonadonni siz xarid qila olasiz. Telefon raqamlarini apsanda qoldiraman, aloqaga chiqaverasiz. Sizlarga rahmat.